Senga bir kun emas, bir kun farzand berarlar. Shunda faqat iltimos, uni ismin qo'y Dilshod. Alloh senga bir kun emas, bir kun farzand berarlar. Shunda faqat iltimos, uni ismin qo'y Dilshod. Eslasam jonim chiqar, uyqum unga xushlar. Men ushlagan qo'llarni o'zga bir kimsa ushlar. Eslasam jonim chiqar, uyqum unga xushlar. Men ushlagan qo'llarni o'zga bir kimsa ushlar. Vafoli bo'lgan vafosiz bo'lma, so'zlarga ishonib so'ngra yig'lama.